To'rt fasli to'kis diyorimizning har fasli bir mo'jiza. Borliqqa ingan manzaralar kishini hayot falsafasi haqida yetishtirilgan hosil va ertangi orzu-umidlar shu maftunkor yurt tuprog'ining saxovati xususida chuqur mushohadaga chorlaydi. Tomorqa daromad manbai. Uning hadisini olganlar nafaqat oilasi balki o'zi yashab turgan hududi taraqqiyotiga munosib hissa qo'shib kelyapti. Surxondaryo viloyatida ham aholi tomorqalaridan samarali foydalanishni tashkil etish bo'yicha aniq chora-tadbirlar asosida salmoqli ishlar olib borilmoqda. Hududlarda sektor rahbarlari va biriktirilgan mas'ullar tomonidan barcha xonadonlarga uyma-uy kirilib, tomorqadan to'liq foydalanishni tashkil qilish yuzasidan aholi o'rtasida targ'ibot, tashviqot ishlari amalga oshirilyapti. Natijada surxondaryolik bobodehqonlar bo'sh yerlardan unumli foydalanib kelishmoqda. Mazkur yo'nalishda olib borilgan islohotlar natijasida aholi tomorqalarida 2023 yilda jami 2 million 70 ming tonna qishloq xo'jaligi ekinlari yetishtirildi. Bu esa albatta o'tgan yilga nisbatan 17.9%ga ko'p. 2023 yilda 482 mingta aholi tomorqa yer egalari ixtiyoridagi 49,5 ming gektar ekin maydonlarida 2-3 marta almashlab ekishni tashkil etish orqali jami 106.9 ming gektar, shundan 29.8 ming gektar erta bahorgi ekinlar, 34.7 ming gektar takroriy ekinlar, 42.4 ming gektar 90 bosqich usulida eksportbop sabzavot ekinlari ekilishi tashkil etildi. Shuningdek, hududlarning tuproq va iqlim sharoiti, ushbu hududlarda yashovchi tomorqa yer egalarining dehqonchilik tajribalaridan kelib chiqib, yil davomida 545 ta mahallalar ma'lum bir turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishga ixtisoslashtirildi. Aholi daromadlarini ko'paytirishning asosiy manbasi bo'lgan ixcham issiqxonalarni ko'paytirish orqali aholi xonadonlarida kamida 3 marta hosil olishni yo'lga qo'yish maqsadida 11,5 ming aholi xonadonlarida 266 gektar maydonlarda ixcham issiqxonalar tashkil etildi. Albatta, yaratilgan sharoitlar tufayli aholining tomorqadan foydalanish ko'lami yildan yilga tobora kengayib boryapti. Davlatimiz rahbarining fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi faoliyatini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga ko'ra tashkil etilgan tomorqa xizmati mas'uliyat cheklangan jamiyatlari bu boradagi ishlar samaradorligini yanada oshirmoqda. Kengash qoshidagi jamg'arma tomonidan ajratilgan imtiyozli kreditlar esa ularni moliyaviy qo'llab-quvvatlashda muhim ahamiyat kasb etyapti. Joriy yilda Surxondaryo viloyatidagi 282 ta tomorqa xizmati mas'uliyat cheklangan jamiyatlari hamda 8 ta tomorqachilik klasterlari tomonidan 52 mingdan ortiq tomorqa yer egalariga yer tayyorlash, kimyoviy ishlov berish, ixcham issiqxonalar qurish, urug', ko'chat va mineral o'g'itlar yetkazib berish va shu kabi boshqa xizmatlar ko'rsatildi. Muhtaram prezidentimizning tomorqachilikni rivojlantirishga qaratayotgan e'tiborlari, ularga berayotgan imtiyozlar tufayli 2023 yil Surxondaryo viloyati tizimida salmoqli samarali bo'ldi desak adashmaymiz. Jumladan O'zbekiston fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan Surxondaryo viloyatiga 59 milliard so'mdan ortiqroq imtiyozli kreditlar ajratildi. Bu kreditlar evaziga viloyatda 1300 xo'jalik tomorqalaridan 26 gektar yerdan ortiqda tixona xo'jaliklari tashkil etildi. Bundan tashqari 250dan ortiq tomorqalarda matakultivatorlar, dala do'konlar, asalari ishlikni rivojlantirish, chorvachilikni rivojlantirish, parrandachilikni rivojlantirishga kreditlar ajratildi. Surxondaryo viloyatida bugungi kunda 8 ta tomorqachilik klasteri hamda 280dan ortiq tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatlar faoliyat ko'rsatmoqda. Bu jamiyatlar tomonidan Surxondaryo viloyatidagi 52 mingdan ortiq tomorqachilarga xizmatlar ko'rsatildi. Jumladan ularni yer tayyorlash, urug', ko'chat yetkazib berish, ximiyoviy ishlov berish, mineral o'g'itlar yetkazib berish yo'nalishlarida tomorqachilarga xizmat ko'rsatildi. Shu jumladan viloyatda faoliyat yuritayotgan tomorqa xizmat mas'uliyati cheklangan jamiyatlar tomonidan 2023 yilda 1 million 800 ming dollardan ortiqroq mahsulotlar chetga eksport qilindi. Iqtisodiy barqarorlikni ta'minlashda nafaqat ishlab chiqarish korxonalari, balki tadbirkorlik subyektlari, bevosita aholi shaxsiy xo'jaliklarining ham o'ziga xos o'rni bor. Bu yo'nalishdagi ishlar viloyatning Angor tumanida ham alohida e'tiborga molik. Angor tumanimizda 2500 gektardan ziyod tomorqa xo'jaligi yer maydoni mavjud bo'lib, bu yer maydonlarda ular turli xil ekinlarni ekib, o'z oilaviy daromadlarini oshirib bormoqdalar. Tumanimizda 2000 dan ziyod issiqxona mavjud bo'lib, bu issiqxonalarda ham bir mavsumda 2-3 marta hosil olish ishlarini
yo'lga qo'yganlar. Vazirlar mahkamasining 54-chi qaroriga asosan 2 milliard so'mdan ziyod imtiyozli kreditlar ajratildi. Bu kreditlarni olgan fuqarolarimiz o'z hovlilarida, tomorqa yerlarida issiqxonalar qurishdi, suv tejovchi uskunalari bilan jihozlandilar va isitish qurilmalarini qurdilar. Angor tumanida bugungi kunda 30 dan ortiq muzlatgichli omborxonalar mavjud bo'lib, ular dehqonlarni mahsulotlarni omborxonada saqlab bermoqdalar. Surxondaryo viloyatida hududlarda istiqomat qiluvchi tomorqa yer egalarining dehqonchilik tajribalaridan kelib chiqib, bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida 545 ta mahallalar ma'lum bir turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishga ixtisoslashtirildi. Mazkur tumanda ham bu tamoyil asosida mahsulot yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Bizning Angor tumanimiz asosan bir mahalla bir mahsulot dasturi asosida poliz sabzavot mahsulot yetishtirishga ixtisoslashtirilgan. Tumanimizda 36 ta mahalla mavjud bo'ladigan bo'lsa, bularning 60-70% karam, sarimsoq, piyoz, yeryong'oq kabi mahsulot yetishtirishga shug'ullanmoqdalar. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilishga alohida e'tibor berilmoqda. Bu borada eksportyorlarimizga bir qancha imkoniyat yaratib berilgan. Bahor, ilg'or mahalla misolida oladigan bo'lsak ham 800 dan ortiq tomorqachi mavjud, ular yetishtirayotgan mahsulotlarini 60-70%ini xorijiy davlatlarga eksport qilmoqdalar va qolganlarini o'zimizning ichki bozorlarni arzonlashtirish maqsadida aholi dasturxonlariga yetkazib bermoqdalar. Tumanning Xo'janqo mahallasida istiqomat qiluvchi To'ra Misirov ham berilgan imtiyozlardan oqilona foydalanib, tomorqasida issiqxona tashkil etdi. E'tiborlisi, qahramonimiz qishning dastlabki oyidan pomidor ko'chatlarini ekdi. Ayni kunlarda mineral va organik o'g'itlar bilan oziqlantirish ishlari davom etmoqda. O'tgan yil pomidor ekdik, kun sovuq keldi. 25 gradus sovuq bo'ldi. Shu 25 gradusga ham saqlab qoldik. 4 qavat kilonga yopdik. Mana natijasi 1-mart oyiga chiqardik, kilosi 40 mingdan sotdik. Bular yaxshi daromad bo'ldi. Har narsani o'zi mehnat qilsangiz o'shanga yarasha daromad qilasiz. Asosan mehnat qilish kerak. Bu tugagandan keyin iyul oyiga bodrin ekdik. Bodrindan ham yaxshi daromad oldik. Nasib bo'lsa bu yil pomidor tugagandan bir ko'chatni tayyorlab qo'yamiz-da, bodrin ekamiz. Keyin bodrin ekib tugatgandan yana avgust oyiga ekamiz-da, to'g'ri noyabrgacha yana bir daromad olamiz. Mana shu yil shu rejani ham qilamiz deb o'tiribmiz. 4 yil bo'ldi, oldin ham kredit olib, mana undan yaxshi daromad olgandan keyin bu yil yoshlar bo'yicha beriladigan bo'ldi. O'g'limiz fermer kengashida 30 million kredit oldi. Mana bu yil yana o'sib qo'shdik. Bunga ham mana ko'rib turibsiz, mana pomidor ekdik. Bo'ronnomadan ekdik. E'tiborli jihat shundaki, qahramonimiz issiqxonasida tomchilatib sug'orish texnologiyasini yo'lga qo'ygan. Bu sug'orishning afzalligi eng avvalo suv resurslarini tejashda namoyon bo'ladi. Eng muhimi, tomchilatib sug'orishda suv o'simlikka shlanglar vositasida yetkazib berilganligi uchun dala tuprog'i qotmaydi. Natijada qator oralariga ishlov berishga ehtiyoj tug'ilmaydi. Tuprog'i qotmagan maydon esa mavsum oxirida sifatli va oson haydaladi. Narx navoning sun'iy oshib ketishi va tanqislikka yo'l qo'ymaslik maqsadida qish-bahor mavsum uchun asosiy turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari zaxirasini yaratish doimiy e'tiborda. Shu bois hududda qishloq xo'jaligi tarmoqlarida zamonaviy texnologiyalardan samarali foydalangan holda muzlatgich omborxonalari ham tashkil etilmoqda. 3-4 kun bo'ldi. Mana 40 tonnalik sovutish omborxonasini qurib, ish faoliyatini boshladim. Mana bugungi kunda dehqonlarimiz, eksportga chiqaruvchi mehmonlarimiz foydalanyapti. Mana kelajakda nasib bo'lsa yanada kattaroq bo'lgan ikkinchi sovutish xonani qurish niyatidamiz. U bundanda yana kattaroq bo'ladi. Bu sovutish omborxonamiz uskunalari Xitoydan kelgan. Xitoy agregatlari, Xitoy panellari hammasi Xitoydan kelgan. Hozirda endi yangi quriladigan joyimizga unda Turkiya mahsulotlari bilan panellari bilan jihozlanish ikkita mamlakatning mahsulotlari bo'ladi. Tok ekonomligilari soatiga 2,5 orch pishsa 3,5 kilovat energiya sarflaydi. Ekonomishni hamma tomoni o'rganib chiqilgan elektriklar shu tavsiyasida olingan. Mana o'zim ham dehqonchilik bilan shug'ullanaman. 5-6 xil mahsulot yetishtiramiz xonadondagi o'zimiz yer maydonida. Mana saqlab sotish bo'yicha ilgari bunday sharoitimiz yo'q edi. Hozirda o'zim va qo'shnilar, mahalliy qishloqdoshlar bilan ham vaqti kelganda qo'yib foydalanishimiz mumkin. Yaxshi bo'ldi bu.
Deno tumanida ham shaxsiy tomorqadan foydalanishning hadisini olgan usta dehqonlar talaygina. Mehnatdan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroylik. Dehqonchilik tufayli ishlab topilayotgan yuqori daromad farovon turmush garovi, baxtli, saodatli kunlarni ta'minlovchi omil bo'lib xizmat qiladi. Xolmo'min Bozorov ham tomorqasidan samarali foydalanib keladi. Mo'jazgina tomorqaning qay tomonini aylanib o'tmang, biror bir qarich bo'sh yerni topish qiyin. Chunki yerdan oqilona foydalanish qoidalariga to'liq amal qilgan qahramonimiz yildan yilga dehqonchilik turlarini ko'paytirish barobarida mo'l hosil yetishtirish sirlarini ham takomillashtirib bormoqda. Bugungi kunda mamlakatimizda mana shaxsiy tomorqalardan foydalanishga juda katta imkoniyatlar yaratildi. Men ham shu imkoniyatdan foydalanib 12 tup tomorqamdan samarali foydalanib kelmoqdaman. O'tgan yilgi qishki mavsumda men qarchiga ekkan edim. Qarchikamdan 4 tonna 800 hosil oldim. Daromadim 11 milyon 800 pul bo'ldi da. Bir piyoz ekdim. Teniza navidan nasib bo'lsa bundan 12 tonna 13 tonna hosil olmoqchiman. Piyozni Petrovka usulida ekildi. Piyozni Petrovka usulida ekishning sababi ser hosil bo'ladi. Bir xil bo'ladi. Ikkinchidan kasallikka chidamli bo'ladi. Hosildorligi yaxshi bo'ladi. Yaratilgan imkoniyatlardan oqilona foydalangan ko'plab hamyurtlarimiz yerdan samarali foydalanib, uni chinakam daromad manbayiga aylantirishgan. Ana shunday o'z intiluvchanligi va qat'iyatliligi bilan o'rnak bo'layotgan yurtdoshlarimiz ko'pchilikni tashkil etadi. Quvonarlisi, fuqarolarning dunyoqarashi, hayotga munosabati o'zgaryapti. Yaxshi yashashga intilishi kuchaymoqda. Asadullo Bo'ronov mana bir necha yildirki issiqxonasida ko'chatchilik va gulchilik bilan shug'ullanib keladi. Oilaviy tadbirkor boshqa mintaqalarda degan noyob mevali va manzarali gul ko'chatlarini o'zimizning iqlim sharoitiga moslashtirib sotishni ham yo'lga qo'ygan. Xonamizda 400 dan oshiq gul turlari bor. Maqsadimiz mahallalashtirish. Buni Malaziyadan, Hindistondan, Xitoydan, Gollandiyadan olib kelingan gullar. Maqsad tannarxini arzon qilib ichki bozorga chiqarish. Hozir endi tajriba sifatida mana banan, papaya o'simliklarini olib kelib ekib, buni ham rivojlantirib ko'ryapmiz. Nasib bo'lsa buni ham yo'lga qo'ymoqchimiz. Endi buni parvarishlash albatta qiyin bo'ladi, chunki bular ko'p tropik joylardan kelgan gullar. Bunga masalan oddiy suv berish o'zi ham suvni mana hozirgi kunga kelib, qishga kelib yurgandan keyin, kuzga kelgandan keyin suvni 30 gradusdan 27 gradusga past bo'lmagan darajada suv quyish, sug'orish ishlarini olib borish kerak. Sovuq suv qo'ysangiz, bu stressga tushib, gul o'zining holatini yo'qotadi. Qurib ketish holatlari bo'lishi mumkin. O'shaning uchun kuzga, qishki mavsumlarda gullarni uydagi, xonadondagi gullarni ham 27 gradusdan past bo'lmagan suv bilan sug'orish kerak. Qurotavorlar, qo'qotavorlar agronom bilan birgalikda ishlaymiz. O'sha kishi bilan maslahat olgan holda oziqalarini olib kelib berib, o'zimizda bor hamma oziqalari. Bundan keyin tagini tayyorlashda biogumuslardan foydalanish kerak. O'zimizda mahalliy biogumuslardan berilsa gullarga maqsadga muvofiq bo'ladi. Papayani ham ko'chatni olib keltirib ekkandik, banan bilan birgalikda. Maqsadimiz o'shani shu mahalliylashtirib, rivojlantirish. Bananni ham, papayani ham o'shani yo'lga qo'ymoqchimiz. Hozir mana ko'rib turibsizlar, papaya o'simliklarimiz hosilga kirgan. Yangi gul turlaridan hozir biz Pokistondan zakaz qilganmiz. Oddiy masalan bitta gul geran bo'ladigan bo'lsa, geran gulni ham bir 5 xil, 6 xil turi borda. O'zimizning O'zbekistonda o'sadigan geran, Koreyaskiy geran, Hindistonda geran bor, keyin Xitoyda geran bor. Ular gullashidan, keyin barglardan, egzotik ko'rinishlardan farq qiladi bir-biridan. Bir xil gul bo'lganmi, hamma joyda o'zining har xil guli borda. O'shalarni olib kelganmi, ko'paytiryapti. Hozir issiqxonamizga bodring ekib qo'yibmiz. Bodringimiz hosil berib turibdi. Bodringni bo'ron navli turidan ekkanmiz. Hosil ser hosil, qishga sovuq ham ancha chidamliroq. O'shaning uchun o'sha navdan ekkanmiz. Bir so'z bilan ifoda etganda, so'nggi yillarda yurtimizda aholining shaxsiy tomorqa yerlaridan samarali foydalanishlari uchun qator qulayliklar yaratilib, ko'plab imtiyozlar berilmoqda. Natijada dehqonlarning daromad olish imkoniyatlari kengayapti. Qo'shimcha ish o'rinlari tashkil etish asnosida ishsiz fuqarolar bandligi ham ta'minlanmoqda. Bu boradagi ishlar sug'orish tizimi og'ir bo'lgan hududlarda ham birdek olib borilayotganligi yanada quvonarli. Shu bois suv ta'minoti og'ir hududlardagi aholi tomorqalarida qaziladigan quduqlarning manzilli dasturi shakllantirilib, quduq qazish ishlariga alohida e'tibor qaratilgan. Surxondaryo viloyatida ham bu boradagi ishlar bosqichma-bosqich olib borilmoqda. Suv ta'minoti og'ir bo'lgan 19 ta mahallada 24 dona, shundan 20 dona katta va 4 dona kichik hajmli vertikal sug'orish quduqlari ishga tushirilib, 2.8 milliard so'm subsidiya mablag'lari ajratib berildi. Natijada 621 ta xonadonning 80.7 gektar maydonida
kamida 2 marta almashlab ekish imkoniyati yaratildi. Hukumatimiz tomonidan tomorqaga berilayotgan imtiyozlar jumlasidan joriy yilda 19 ta mahallalarda 24 tona artizan quduqlari ishga tushirilib, 2,8 milliard so'm subsidiya mablag'lari ajratib berildi. Natijada 621 ta tomorqa yer egalarining 80 gektardan ortiq maydonlarida kamida 2 marta ekin ekish imkoniyati yaratildi. Mutaxassislarning fikricha, bir sotix yerda kartoshka parvarishlab, risoladagidek ishlov bergan dehqon 400-450 kg, piyozdan esa 650 kg, sabzidan 500-550, pomidordan esa 700, hatto 800 kg-gacha hosil olishi mumkin ekan. Endi yil davomida yerdan 3 marta hosil olish imkoni borligini hisobga olsak, tomorqa chinakam xazina ekaniga yana bir bor amin bo'lamiz. Ayniqsa mahsulot qancha erta yetishtirilsa, uni sotib ko'proq daromad olish mumkin. Viloyatda o'zining dehqonchilik tajribasi bilan boshqalarga o'rnak bo'lib kelayotgan 3,5 mingdan ortiq tomorqa yer egalarining ro'yxatlari shakllantirilib, ushbu tomorqa yer egalari o'zlarining hududlarida yashab turgan xonadonlarga biriktirilgan holda ularning bilim va ko'nikmalari oshirib borilmoqda. Bu bo'yicha soha mutaxassislari bilan birgalikda muntazam ravishda seminarlar tashkil etib borilmoqda. Muhtaram prezidentimizning noyabr oyida Surxondaryo viloyatiga qilgan tashriflaridan kelib chiqib, tomorqada 2-3 marta almashlab ekish tizimini yanada rivojlantirish bo'yicha 2024-yilga mo'ljallangan mahallalar kesimidagi prognoz ko'rsatkichlar ishlab chiqilib, tomorqa infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar tizimli ravishda davom ettiriladi. Muhtaram prezidentimiz Surxondaryo viloyatiga qilgan tashriflari chog'ida Surxondaryo viloyatida birgina 2024-yilni o'zida 100 dan ortiq quritish, saralash, qadoqlash uskunalarini keltirish, 70 dan ortiq ixcham issiqxonalar qurish uchun 30 milliard so'mdan ortiqroq mablag'lar ajratish belgilangan. Bundan tashqari, Surxondaryo viloyatida tomorqachilikni rivojlantirish bo'yicha 2024-yilda oldimizda issiqxona xo'jaliklarini rivojlantirish, parrandachilikni, intensiv baliqchilikni rivojlantirish hamda mini texnikalarni, ya'ni mini traktorlar, motokultivatorlar, motoburlar olib kelish belgilangan. Bu ishlar 2024-yilda jadal suratda davom ettiriladi. Mamlakatimizda yaratilgan qulay ishbilarmonlik muhiti xalqimizni bugungi kun bilan hamnafas bo'lishga, yangi istiqbolli loyihalar ustida ishlab, uni hayotga tatbiq etishga undamoqda. Ular tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib, nafaqat oila daromadini oshiryapti, balki jamiyat rivojiga ham munosib hissa qo'shmoqda. Demakki, bugun samarali mehnatining orqasidan unum, baraka topadigan yurtdoshlarimiz safi tobora ko'payib boraveradi.